Assalomu alaykum. Aka. Assalomu alaykum. Charchab. Shuni kirib chiqamiz, qimmatroq narsaga ko'tar. Bir minutda chiqaman aka, iltimos. Chiqasan, aka. Ha, iltimos, ha, aka. 10 ming meni keling, nechi kun edi? Ey, yasin, aka, kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q, yo'q. Rahmat, братан, charchamang, hop. Chiqdim, chiqdim o'rtoq. Qayerda turibsan? Bo'ldi, bo'ldi, hop. Aka, sumka berib yuborasan? Bo'ldi, bo'ldi, hozir o'taman. Sumkani berib yuborasan? Tushunmadim. Sumkangizni hozir berib yubordim. Kimga berasiz? O'zizga berib yubordim. G'alatiroqmisiz? Aka, aytdim, o'ziga qimmat narsa bor dedim ichida. Hozir berib yubordim. Tushunmadim, qanaqa terpilali? Ketmaydi, aka, berib yubordim sumkangizni. E, O'zingiz olib ketdingiz-ku. G'alatiroq emasmisiz? Qo'lingizga berdim, bir O'zizga minutda berib chiqaman yubordim, dedim. aka, bir minut bo'lmadi hali. O'zingiz olib ketdingiz. Boring, topib chiqing, ko'p gapirib. Hozir berdingiz. Nimani beradi? G'alatiroqmisiz? Nima bo'lyapti? Hozir berib yubordim. E, o'zingni bo'l. Hozir berib yubordim, sumkangni deyapman. Hozir Hozir bo'l, bo'l. berib Aka, shuni kirib chiqing, qarab turing. Aka. Nima uchun o'zi? Aka, unaqa ko'p kunduz o'g'irlik qilmangda, qarang, shu kameraga tushib qoldi o'g'irlik qilganingiz, aka. Mana bu yoqda ham kamera bor. Qamatamiz endi, iloji yo'q, aka. Ishchilarni oldida javob berasiz, aka. От души brankada. Albatta, hammasi hazil. От души aka. Joningiz sog' bo'lsin. Qasabsan. Qasabsan, Husan qasabmiz, aka. Bo'ldi aka. От души jigar, joningiz sog' bo'lsin. Qadrdonlar, sizlar ham kayfiyatinglar ko'tarilgan bo'lsa, bitta yurakchani qizartirib qo'yasizlar. От души jigar. Sog' bo'ling. Rahmat. Mikrofon bor edi xolos, qimmat narsa yo'q edi.